Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida ezgulik patruli ishi yo'lga qo'yildi. Bu haqda Daryo'ga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot guruhi ma'lum qildi. Ezgulik patruli xodimlari o'z nomlariga mos ravishda ezgu ishlar bilan shug'ullanadi. Yo'l harakati qoidalarini targ'ib qilish, piyodalarga, keksa yoshdagi odamlarga, bolalarga g'amxo'rlik ko'rsatish, madaniyatli harakat ishtirokchilarini shakllantirish, yo'llarda noxush vaziyatlarga tushib qolganlarga yordam qo'lini cho'zish kabi ishlar ularning asosiy vazifasidir.